وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين السلام عليكم وعليكم السلام أحمد, أحمد بن حنبل خيردا دا ومدن ما حاليسا وبلان السلام عليكم ahmad ibn hambal senmisan <laughs> mana men qarshingdaman ey birodar juda uzoq bir diyordan kelyapman bir gapni aytishlik uchun ortingdan keldim so'ngra oilamga qaytib ketaman marhamat eshitaman ey ibn hambal sen insonlar ichidan tanlab olinganisan ularga falokat bo'lishdan ehtiyot bo'l bugun sen insonlarning yo'lboshchisisan seni bo'ysunishliging ularni bo'ysunishligidir agar haqiqatdan allohni yaxshi ko'rsang mana bu holingga sabr qil sen bilan jannat orasidagi yagona to'siq sening o'ldirilishingdir agar o'ldirilmasang ham bir kun vafot etasan agar yashasang maqtovga loyiq yasharsan rahmat bаraкatob эй bиrоdаr